Haydovchilik guvohnomasini olishda yangiliklar bo'ldi. Fuqarolarga qulaylik yaratish, uzoq muddat navbatda kutib qolishlarning oldini olish maqsadida poytaxtning 7 ta tumanida haydovchilik guvohnomasini davlat xizmatlari markazi orqali berilishi yo'lga qo'yildi. 2020 yilning yanvar oyidan boshlab esa Toshkent shahrida imtihon olish va topshirish yo'nalishida shaffoflikni ta'minlash maqsadida imtihon olish jarayonida inspektor aralashuviga chek qo'yildi. Korrupsiya, inson omili ishtirok etmaslik va shaffoflik. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan barcha xizmatlar yo'nalishida korrupsiyaning oldini olish bo'yicha bosqichma-bosqich tizimli ishlar amalga oshirilishi yo'lga qo'yilgan. Jumladan, respublikada birinchi bo'lib Toshkent shahrida haydovchilik guvohnomasini olish uchun test imtihonlari aynan ushbu mezonlar asosida amalga oshirila boshlandi. Ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limining har bir xonalariga video kuzatuv moslamalari o'rnatilib, jarayonlar endilikda to'g'ri onlayn ravishda kuzatilmoqda. Birorta bir yerda xodim aralashmaydi. Shu yerda korrupsiyani oldini olish hamda shaffoflikni biz ochiq, oydin ko'rsatib berish tarkibida mana shu yerda monitorlarni qo'yganmiz. Har birta kelgan ota-ona o'zini farzandini qanday topshiryapti? Kim aralashyapti? Kim aralashmayapti? Mana shu yerda hamma narsani ko'rish mumkin. Avtomaktablarda o'zi uchun puxta bilim olgan har qanday o'quvchi imtihon jarayonidan cho'chimaydi. Sababi test sinovlarida yo'l qoidalariga oid savollar albatta darsliklar asosida tuzilgan. Ammo shunday bo'lsa-da test savollarini yana bir bor takrorlab olish uchun kutish zalida imkoniyatlar mavjud. Yangi tartibga ko'ra imtihon topshirayotgan shaxs o'zining fuqarolik pasportidagi seriya raqamlarini kompyuterga kiritib, test sinovlarini mustaqil ravishda yechish imkoniyati ishlab chiqildi. Men Sergelidagi avtomaktab a'lo baholarga bitirdim. Va undan keyin bizga boshlang'ich yo'nalish ular avtomaktabda berishdi. Endi bu yoqqa kelgandan keyin men yosh haydovchi sifatida ko'rdim. Bu yerda yangi sharoitlar yaratilgan ekan. Bu yerda tablolar bor, ya'ni ota-onalar o'tirish uchun joy belgilangan. Test 10 ta testdan tashkil topgan bo'lib, unga o'zim birinchi tabloda tayyorlanib, keyin topshirib chiqdim. Kompyuter faqat o'zim javob varaqamni ko'rsatdi. Va undan tashqari men o'zim uchun bilib oldim. Hech kim o'tdan kelib aralashgani yo'q. 2018-2019 yillar davomida haydovchilikka nomzodlarni tayyorlovchi barcha o'quv tashkilotlarida nomzodlarni tayyorlash, davomat, amaliy va nazariy mashg'ulotlar o'tkazilishi 1467 marotaba tekshirilib, aniqlangan kamchiliklar asosida 104 ta o'quv guruhlarini ro'yxatga olish vaqtincha to'xtatildi. Natijada 2019 yilda 1 yilgacha stajga ega bo'lgan haydovchilar aybi bilan sodir etilgan yo'l transport hodisalari 8 taga yoki 24.2%ga unda vafot etganlar 3 taga, ya'ni 50%ga, jarohat olganlar 8 taga yoki 24.2%ga kamayishiga erishildi. Sharoitlarni ko'rib, havas qo'yman, oldim, bunaqa narsalar yo'q. Bu birinchidan haydovchilarimizni bilmay olsa, yo'llarda yurish, yo'l harakat xavfsizlik qoidalariga rioya qilish, yo'l transport hodisalarini oldini olishda o'zi uchun kerak. U birov uchun emas. Hozir kundan kunga soat transport vositasi shaharda ko'payib ketyapti. Bunda eplab yuradigan, o'sha yo'l harakat qoidasiga rioya qilib ko'rib yuradigan haydovchi kam. Kimnidir aralashtirib, kimnidir bo'ydiki so'rattirib, o'tkazib, bu faqat o'ziga ziyon. Bilim o'zi uchun kerak. Shu o'rinda yana bir yangilik. Hozirgi kunda ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limining fuqarolarga xizmat ko'rsatish ma'muriy binosi hamda avtodromining zamonaviy qurilish loyihasi ishlab chiqilib, 2020 yil davomida qurib bitkazilishi rejalashtirilmoqda. Albatta, bu qulayliklar haydovchilik guvohnomasini olish uchun kelayotgan fuqarolarimizning yo'l qoidalarini puxta o'zlashtirishlari, ko'chalarimizda esa tartibli haydovchilarning ko'payishiga xizmat qilishi shubhasiz.